خب بسم الله والصلاة على رسول الله أما بعد تلفونumuzda temperatura ko'tarilib ketyapti. Temperatura ko'tarilib ketsa o'chib qolar ekan. Aqlli telefon ku nomi buni. Shu aqlli telefonlar shunaqa aqli ishlab ketyapti xullas. Xo'p, Ali radhiyallohu anhu haqlarida nima uchun Ali radhiyallohu anhu ga murtado sifatini qo'shib aytiladi? Degan savol bergan edilar birodarimiz. Ali radhiyallohu anhu ga murtado sifati, yana ba'zi sifatlari bor, Abu Turob degan kunyalari, bunga o'xshagan sifatlar Hazrati Ali radhiyallohu anhu ning hayotlariga tegishli nom qo'yilgan. O'zi asli Al-Asmo val Kunya degan kitoblar bor. Imom Buxoriyni ham bunaqa kitoblari bor. Kunyalar qo'yishlik, kunyalar bilan tanishlik odamlarni, ismlar bilan tanishlikdan farqi qanday? Bunga o'xshagan narsalar ilmiy istilohlarda, xususan hadis roviylari mavzularida juda ko'p foydalaniladi. Muhaddislar jarh va ta'dil ilmidan tashqari asmoul kuno mavzularini ham yaxshi o'zlashtirgan bo'lishlari kerak. Kunya bilan kim haqida gap ketayotganligini bilish kerak. Kunyalar, sifatlar asosan nima uchun qo'yiladi desa, 4 xil, 5 xil sabablarni aytishgan. Bittasi o'sha ism bilan sifatlanish. Ya'ni bir shaxsning bir mavzularda, bir ishlarda doim shu sifatni o'ziga lozim topishligi oqibatida atrof chekalaridan yoki har taraflardan unga shu ism qo'yiladi. Murtado degani rozi bo'lingan, rozilik talab qilgan ma'nolarini ifoda qiladi. Ibn Abbosdan rivoyat deb keltirishgan ekan, Hazrati Ali radhiyallohu anhu ni har bir ishda Allohning roziligini talab qilishlikka qattiq uringanlari to'g'risidagi rivoyatni keltirgan ekanlar. Shuning uchun Ali al-Murtado rozilikni ko'p talab qilgan inson sifatida sifat bo'lib qolgan. Xavorijlar masalasidagi bir mavzularni keltirganmiz avvalgi suhbatlarimizda. O'sha joyda ham Hazrati Ali'ning murtado sifatlarini tajallisi bor. Hazrati Ali xavorij toifalari bilan Haruriyada kelishaylik dedilar. O'rtaga vakil qo'ydilar. Ularning qilayotgan ishlarini noto'g'ri ish ekanligini tushuntirdilar. Qo'llaridan kelgunga qadar ularni to'g'ri yo'lga chaqirdilar. Nima qilishdi ular? Tuhmat bilan, bo'xton bilan o'zlarining shaxsiy tushunchalarining iddaosi bilan Hazrati Ali'ni kofir deyishdi. Tabiat, inson tabiatida shunaqa narsalar bo'ladi. Ilmiy asosda to'g'ri madaniy bahsga yaramagandan keyin nima qiladi? O'zining shaxsiy tushunchasi bilan sizga baho berishni boshlaydi. Sen kofirsan, sen adashkansan, sen tog'utga xizmatkorsan. Bularning barchasi asli sizga tegishli sifatlar bo'lmaydi. U sizga baho berayotgan odamning shaxsiy tushunchasidagi o'zi sig'inayotgan but bo'ladi u. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo ikkita o'rinda aytgan: "Afaroayta manittaxaza ilahahu hawa" degan. Ko'rmaysizmi o'zining shaxsiy tushunchasini? O'zining havoyi nafsini iloh qilib olgan, xudo qilib olgan odamni ko'rmaysizmi degan, deydi Alloh taolo. Inson o'zining shaxsiy tushunchasini qanday qilib iloh qilib oladi? Insonning shaxsiy tushunchasi, havoyi nafsi qachon iloh bo'ladi desa, havoyi nafs unga nimani buyursa shuni qilaversa, o'zining havoyi nafsidagi tushunchasi, o'zining mezonidagi tushunchalari nimani to'g'ri desa shuni to'g'ri, nimani botil desa shuni botil deyaveradigan bo'lsa, mana shu odam o'zining havosini xudo qilib olgan odam hisoblanadi. Mezon yo'q, shar'iy nuqtai nazardan kelishiladigan ilmiy bahsga kelmaydi. Uzoqdan turib oladi, yuzini o'zgartirib oladi, nomini bekitib oladi-da, sen kofirsan, sen murtadsan, sen munofiqsan, sen undoqsan, sen bundoqsan deyaveradi. Bu nima bu? O'zining tushunchasini xudo qilib olish bu. Hazrati Ali'ni shunaqa deyishgan. Kofirsan deyishgan. Qanaqasiga kofir bo'lamanman deganlar, qanaqasiga?
Yok, biz aytgan gap to'g'ri, sen kofirsan deb turib olishgan. Oxir oqibat nima bo'lgan? Jang bo'lgan. Hazrat Ali jang maydonida ularni yengganlar. Va ular tavba qilgan, zahoti to'xtatganlar urushni. Qilishni tashaganlarni o'ldirmaganlar. Va maydonda o'zlarining atrofidagilarga, o'zlarining sohiblariga aytganlarki, men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan eshitganman, menga bir jamoat qarshi chiqadi. O'sha jamoatning ichida tirsagida ayollarning ko'kragini tugmasiga o'xshagan belgisi bor odam bo'ladi. Ular botil toifalar bo'ladi. Yana boshqa bir rivoyatlar bor, 8 ko'kraklik sifatdagi odam bo'ladi. Ular senga qarshi chiqadi deganlar. Payg'ambar alayhissalomdan eshitganman bu gapni. Deydilarda, mana shu jamoat shularmikin, shular bo'lish kerak deb maydonda yotgan o'liklarni qidirishligini buyuradilar. Hammasining tirsagini ochib ko'radi, ko'kragini ochib ko'rishligini buyuradilar. Atrofdagi o'sha Hazrat Ali tarafdorlari o'liklarni bitta-bittadan ko'rib chiqishadi, topisha olmaydi. Shunda Hazrat Ali'ning ranglari oqarib, o'zlarini qo'yarga joy topolmasdan, nahotki men haqda emasman, nahotki deb o'zlari yenglarini shimarib olib, o'liklarni qaytadan titib chiqishlikni boshlaydilar. Bir joyga borganda Allohu akbar deb baqiradilar. Borishsa o'sha tirsagida yoki ko'kragida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ishora qilgan belgilik botil toifaning tarafdori bo'lgan jasad murda yotgan bo'ladi. Mana shu Hazrat Ali'ning har bir ishlarida Allohning roziligi qaysi tomonda ekanligiga ijtihodlariga dalolat qiladi. Shu murtado sifatining bir tajallisi shu. Odatda bu ismlarning ko'pi shiyalar tomonidan yana bo'rttirilgan. Albatta, Hazrat Ali radhiyallohu anhu ni murtado deyish, karramallohu vajhahu deyish, yuzlarini Alloh subhanahu va taolo mukarram qilsin deyish. Bunga o'xshagan jumlalar ko'p, 80-90% shiyalarning istilohi. Lekin shiyalar ishlatyaptiykan bu deb noinsoflik qilib, biz botil toifa ular deb bu sifatlarni Hazrat Ali'dan zoyil qilmaymiz. Hazrat Ali bu sifatlarga loyiq odam bo'lganlar. Karramallohu vajhahu shiyalarning ko'p ishlatadigan iste'moli bo'lsa-da, biz ham bu sifatga Hazrat Ali loyiq edilar deymiz. Abu Turob nisbatlari, kunyalari bu ham turobning bolasi, ya'ni tuproqning bolasi. Yerda changda o'tirgan ekanlar, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam qum ya Abu Turob deganlar. Ey Abu Turob, o'rningdan tur, ey tuproqni bola otasi degandik. Mana bu sifatdan faxrlanardilar. Doim o'zlarini tuproq farzandi, tuproq otasi, tuproqqa yaqin inson sifatida zikr qilinishlarini yoqtirardilar, chunki habiblari, eng mahbub bo'lgan zotlari u kishini shu sifat bilan chaqirgan edi. Xullas, yana temperaturamiz oshmayaptimi? Qiziq. Endi bu suhbatlarimizga ham qaytamiz. Oldin uzilib qoldi. O'sha uzilib qolgan joyimizdagi savollarga javob beramiz. Keyin bu yangi ulangan joyimizga ham inshaalloh vaqt bo'lsa to'xtalamiz. Salom bergan birodarlarimizga, barchalarga va alaykum assalom va rahmatullohi taala va barakatuh. Behzod Zokirov degan birodarimiz savol beryaptilar. Assalomu alaykum. At-tahiyyat duosi o'qilayotganda nega ko'rsatkich barmoq ko'tariladi debdilar? At-tahiyyat o'qilayotganda ko'rsatkich barmoq Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ko'targanlari uchun ko'tariladi. Sunnat amal. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan rivoyatlar bor, sahih to'plamlarda kelgan va mujtahid ulamolarimiz, xususan Hanafiylar bu amalni sunnat sifatida olishgan. Zohir rivoyada Imom Muhammaddan alohida rivoyat bor.
Men bu işini kılardım, şeyhimiz bu işini kılardı deyip Abu Hanife'ye nispet bergenler ve bunu kılıçları sünnetke asaslan geldiğini kiltirip bergenler. Murat Taşpulatov degan bir adamız. Assalomu alaykum ustoz. Kelin mahrdan ketsa berish majburiy emasmi debdilar? Yo'q, kechgandan keyin berish majbur bo'lmaydi. Qanaqa majbur bo'ladi? Kechdi u. Lekin kechirishda kechishi uning o'zini ixtiyori bilan kechgan bo'lsa shunaqa bo'ladi. Uni majburlab, aldab mahrdan kech, senga falon narsa bo'lar ekan, piston narsa bo'lar ekan deb uni aldab yo'naltirgan bo'lsa to'g'ri emas. O'zi ixtiyori bilan savob umid qilib, erini qiynamaslik, bo'lajak oilasiga bu o'zidan bo'lgan bir manfaat, yordam bo'lsin uchun qizlarimiz mahrdan ketsa, fazilat albatta. Mahrdan kechish, mahrni yengil bo'lishligi qizlarning fazilati. Lekin haqlari. Odatda bunaqa narsalar qizlar tomonidan so'ralganda yaxshi bo'lardi. Qizlar so'rasa-ki, men mahrimdan ketsam, bo'ladimi yoki nima bo'ladi deilsa, unda to'g'ri bo'ladi. Kuyov tomon kelin mahrini ketsa, qala gapirib bering deyishlik to'g'ri emas. Yo'naltirishga o'xshagan gap bo'lib qoladi. Endi ketsa, hech qanday bir tazyiq bo'lmasdan, hech qanday yo'naltirish bo'lmasdan qiz o'zining mahridan ketsa, unga berish majburiy bo'lmaydi. Nigmatulla Fathullayev degan birodarimiz savol beryaptilar. Qora aka, nasoralar mushrik emasmi debdilar. Bu hali qiz nasroniy bo'lsa yoki yahudiy bo'lsa uni nikohga musulmonlar olishi joiz degan gapimdan keyin berdilar bu savolni. Nasroniylar mushrik, kofir, lekin ularning nikoh mavzulari biz musulmonlar bilan shariat nuqtai nazaridan yo'lga qo'yilgan. والمحصنات من الذين اوتوا الكتاب قران كريم ده والمحصنات من الذين اوتوا الكتاب كتاب berilganlardan muhsanat bo'lgan o'zini asrab ya'ni zinoga ko'p zino yurmagan fahsh ishlarga ketmagan u lekin nasroniy ahli kitoblar musulmonlarga halol qilindi bu oyat karima bu oyati karima nozil bo'lgan paytida ham Nasroniylar İsa'nı Allah'ın oğlu deyişerdi. Ular uşa davurlarda hem müşrik idi. Kur'an-ı Kerim'de ularının müşrik kafir ekenliği doğrusu da şu ayetlerinin etrafında başka ayetler hem var. Lekin fikri muamelelerde Nasroniylarının özlerini dinlerde nikah mevzusu batıl bumegenliği dalat kıladı bu. Şer'u men qablana şer'u lena degen usul kayda var. Yani manba bor. Bizdan oldingilarning shariati bizga ham shariat bo'ladi agar u bizga kelgan shariat bilan nasx qilinmagan bo'lsa. Nikoh nasx qilinmagan. Bitta misol keltiradi ulamolarimiz. Nasroniy erkak, nasroniy ayol turmush qursa, nasroniylarning odati urfiga ko'ra nikohlansa o'sha o'zining uzugini taqsa, guvohlarini oldida rozizligini olsa, nikohini qilsa, hamma ishi bo'ldi. Ularni popi, ularni ruhoniysi nikohlab qo'ydi bularni. Nikohdan keyin bu ikkalasi birdaniga musulmon bo'ldi. Nima qiladi desa, ularni nikohini yangilanmaydi. Nimaga? Shar'u man qoblana shar'u lana. Bizdan oldingilarning shariati agar nasq qilinmagan bo'lsa bizga ham shariat bo'ladi. Ularning o'sha qilingan nikohini bizni shariat qabul qiladi. Bo'ldi, o'sha shariat bo'yicha ular nikohlandimi? Nasroniylarning nikoh marosimlari shariat islom nuqtai nazaridan qabul. Nikoh deb e'tibor qilinadi. Ularni zino qilyapsan, qaytadan nikohlanib olgin deyilmaydi. Qolgan amallari botil deyilsa-da nikohlarini botil deyilmaydi. Xuddi shuning singari Nasroniy bo'lsa, nasroniy ayolga uylangan kuyov musulmon, ular uning nikohiga o'zini nikohga olishi mumkin va shunda ko'p shartlar bor. Nasroniy ayolning diniy vojibotlari, o'zining diniy ibodatlariga to'sqinlik qila olmaydi. Uni majburlab islomga kiritmaydi. Majbur islomga kirasan deyishga haqqi yo'q.
Çünkü nimege? La ikraha fid din. İslam'ya, dinge, Müslümançılıkke mecburlap kiritili miydi? Hatta yekşembe günde çirkevge barışligige toskullik kılav miydi? Çirkevge baramansa var değildi. Ve hatta kızık hadise Nasranilerde er hatillik münasebetiden keyin çömülüş vacibmez. Ular er hatillik münasebetiden aldın çömülüşünü vacib de bilişedi. Yani cünüp haleti de çömülüşlüğü şartmaz ulardı. Kuyov Müslüman er hatillik münasebetiden keyin gusül kılışlığı vacib, namaz, ibadet, Kur'an tilavetler için. Lekin ayalı nasrani bulsa çömüldü mecburlaşki hakkı yok. Çünkü onun dini de, onun şeriatı da bunarsa yok. Görüyorsun mu İslam'ın ne kadar bağırken din ikerliğini? İslam bu narsalarını cari kılıçlıkta ilahi hikmetini ortaya koygenliğini görüyorsunuz mu? Şu narsalarda doğru düşünüşümüz gerek. Şimdi bu gapni bu tarzda gapirishligimdan bazı odamlar quloq solib, targ'ib qilyapti, tavsiya qilyapti degan ma'noni tushunmaslik kerak. Bu tavsiya ma'nosi emas. Musulmon erkak, musulmon rijollar uchun ko'z tikib turgan muslima ayollarimiz serob. Muslima ayollarimiz bo'la turib, nasroniy qizga uylanishlikni tavsiya qilinmaydi. Hazrati Umar radhiyallohu anhu buni kereh kurardılar, yomon kurardılar. Oğlum İsa'nı Allah'ın oğlu deyip yürüyüşlükten havatır kılaman derdiler. Afzalmaz, bu afzali amellerdenmez. Madami ki Müslüme ayarlarımız irsiz yürüp diyeken, Müslüman erkeklerimiz bu Müslüme ayarlarımızını taşlap, Nasrani, Yahudi'ye ayarlarını arkasından ketip karışlığı faziletli amelmez. Buna aytib ketaylik, ertaga gapimizni boshqacha talqin qiladiganlar ham chiqadi. Ya'ni biz aytmagan gapni o'zlarining shaxsiy tushunchalari bilan baho beradiganlar ko'p. Poylab har bitta gapimizni yozib, kesib, ulab dushmanlik qilishlik uchun tayyor turgan shaqollar bor. Abdurrahim Shoshiyga o'xshagan. U shaqollarga endi imkon bermasligimiz kerak. Ular halol harom masalasiga unaqa e'tiborli odamlar emas. Bir Müslümanın gapini kesip, onu bir başka tamamına burup işletişlik, bu Müslümanın ameli nasıl ki bu? Kafirlerini, münafıklarını ameli ki bu? Dip korkadığın adamlar nasıl şeyler? Abdurrahim Şahşiler. Şunu da kesedi, gapinizi başka manada burup, özünün şahsi düşüncesi işlete uğradı. Uşalarını aldığını alıp koyuş için bu gapini yapıp koyup ben. Elbette afzalmaz, Müslüme ayarlarımızla alışımız gerek. Müslüme ayarlarımız turganda nasraniye ayarlarını alış afzal hesaplanmaydı. Lekin caiz. Nima uchun caiz? Mesela deylik Müslüman erkekler bana hazır Germaniyada yaşayıptı, Angliyada yaşayıptı, Amerika'da yaşayıptı. Başka memleketlerde Müslümanlar ko'p. Ko'p uşu joyda qolib ketishi ihtimali bor. Nima qiladi? Uylanish kerak erkek kişi. Zina haram. Zinani aldığını alışlık uchun şeriat nikahını halal qilgan. Hatta nikahını şu derecede yengil kıyken ki törtte geçe uylanışka ruhsat bergen. Hatta nasraniye ayalını hem alışka ruhsat bergen zinanı aldığını alış için. Hatta yahudiye ayalını hem alışka ruhsat bergen zinanı aldığını alışlık için. Çünkü imkaniyetler insanın zaruri işleri robaroga çıkan peytide bu fatvalar, bu narsalar yani şeriatının hikmetlerini ifade kıladı. Xo'p, Ashur Muhammad ibn Mirzajon degan birodarimiz İsa alayhissalomni payg'ambar deb tan olishsa, keyin nikoh mumkin bo'ladi deb eshitgandim debdilar. Bu bunga o'xshagan fikrlar, ijtihodlar ichida bor. Lekin o'sha nasroniylar bilan nikohlanishlik joiz ekanligi haqidagi oyat nozil bo'layotgan paytida va qolatin nasoro İsa ibn Allah degen ayetem nazıl bu genede. Nasraniler İsa Allah'ın oğludur deyişedi.
والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب حل لكم. sizlarga halol qilinganlar jumlasidan muhsanat bo'lgan kitob berilganlar halol qilindi deyapti Alloh taolo. Shuni bu umumiy gap bu. Agar o'sha oyatda, o'sha oyat kalimada utul kitob kitob berilganlardan muhsanat bo'lgan ayollar sizlarga halol qilindi degan oyatda Isa alayhissalomni payg'ambarligini tan olishligi shart degan shart bo'lganda edi oyatda jumla qo'shilardi. Oyat unaqa jumla yo'q, oyat umumiy. Umum o'zining umumiyligiga joriy bo'ladi. Shuning uchun jumhurning gapi shu. Nasroniyman degandan keyin Iso alayhissalomni Allohni payg'ambari deydi, Allohni o'g'li deganda noto'g'ri aytadi. Nasroniylarni bu xususiyatlarini biz tasdiqlamaymiz, lekin shar'iy nikohlari bizning musulmonlar bilan joiz bo'ladi. Abdulloh Ziyo degan birodarimiz savol: imom juma xutbasi o'rtasida bir zumga o'tirib duo qilishadi. Shunda imomga ergashib jamoat ham duo qilishi joizmi debdilar. Imomning ikki xutba o'rtasida o'tirib jim turishligida duo qilishlik to'g'risida hadislarda amallar kelmagan. U jim sukut saqlab turadigan o'rin. Qalbida nimandir o'tqazsa joizdir, lekin tili bilan zikr qilishligi, qo'lini ko'tarib duo qilishligi sobit emas. U paytda duo qilinmaydi, eshitilib imomning jim turishligi va xutbani qaytadan o'qishligiga intizor bo'lib turiladi. Abu Isroil yaxshilik degan profil bor ekan. Abu Isroil yaxshilik. Akaning puliga uka hajga borsa bo'ladimi? Savollari undan ham yaxshi ekan. Akaning puliga uka hajga borsa bo'ladi. Faqat rozi rizolik bilan. Ukani pulini uxlatib, o'g'irlab borib kelmaydi, lekin ukani pulini olib, qaytib kelsam beraman, qaytib kelmasam falon omonatlarimga dam olasan degan ma'noda kelishuv asosida borsa bo'ladi. Bobur ibn Hasan degan birodarimiz. Bobur ibn Hasan degan birodarimiz savol beribdilar. Qur'oni Karimning oyatida soat yaqinlashdi va oy bo'lindi. Agar bir oyat mo'jizani ko'rsalar, yuz o'girarlar. Bu o'tkinchi sehr derlar. Deyilgan. Ushbu oy bo'linishi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam davridagi holatga aytilganmi? Yoki kelajakda qiyomat arafasida sodir bo'ladigan hodisagami? Iltimos ozgina sharhlab bering debdilar. Bu Qur'oni Karimda nozil bo'lgan oyat iqtarabatis sa'atu va shaqqal qamar bilan boshlanadigan Qamar surasini ilk oyatlari Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning davrlarida sodir bo'lgan hodisaga atab aytilgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni inkor qilib, u zot sollallohu alayhi va sallamni meroslarini inkor qilib, payg'ambar sollallohu alayhi va sallamni yolg'onchi, majnun, jintikkan deb tuhmat bo'xtonlarini uyushtirgan mushriklarga Rasul sollallohu alayhi va sallam Quddusni ta'riflab berganlar. Quddusning ustunlari, joylashgan joylari, boshqa hamma narsasini aytib berganlarida Makka mushriklarining ichida Quddusga borib kelgan odamlar bor edi. Ular aytishganki, Muhammad to'g'ri aytibdi deyishgan. Muhammad to'g'ri aytibdi. Shunaqa joylar bor deyishgan. Ular yana aytishganki, bu sehr qilyapti yoki oldin ko'rib olgan. Qattan biladi bu. Tan olmaslikni yo'llaridan eng zo'r yo'llardan bittasi inkor. Dahriylarda ham, boshqa ilmiy bahslarda ham e'tibor bersangiz,
inkor qilishlik oqibatida inkor qilishlik bilan hamma narsadan yutib chiqaman deb o'ylaydi. Odamlarda shunaqa tabiat bor. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning mo'jizalarini inkor qilishlik uchun nima bo'lsa gapirishdi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, men kelayotganimda yo'lda karvon ko'rdim. Karvonning ilk boshida falonchi oq tuya kelyapti, falon odamlar deb hammasini ta'riflab berdilar. Keyin jamoat tashqariga chiqib karvonni kuta boshladi. Haqiqatda o'sha karvon Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ta'riflab bergandek kirib keldi. Shu hodisalar ichida oyni ham nima qilsam ishonasizlar deganlarida oyni ikkiga bo'lib bersang ishonamiz deganlar degan tavsiyani ham qilishdi. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam muborak qo'llari bilan oyga ishora qildilar. Oyning bir bo'lagi bir tomonga, ikkinchi bo'lagi ikkinchi tomonga ajrab turdi. Makka mushriklari holatni ko'rib turibdi. Shunda bir-birlarini turtishdi. Seni ham sehrladimi? Sehrlandikmi biz deyishdi. Ular ha, sehrlandik biz deb bir-birlarini turtib turganlarida oralardan bittalari aytdiki, hozir karvon kelyapti yo'lda. Bizni sehrlasa ham hamma odamlarni sehrlolmaydi-yu. Kelgan karvondan so'raymiz deyishdi. O'sha karvon kelganda, karvondan so'rashganda karvon ham aytdi, biz ham ko'rdik, oy ikkiga bo'lindi deyishdi. Bu rivoyatlar bor. O'sha rivoyatlardan keyin, mana shu rivoyatlardan keyin, mana shu bo'lgan hodisadan keyin Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda oyat nozil qildi. Iqtarabati sa'atu va shaqqal qamar. Oy ikkiga bo'lindi. Qiyomat soati yaqinlashdi. Bu Qur'oni Karimning mo'jizalaridan biri. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning mo'jizalaridan biri hisoblanadi. Buni inkor qilish, buni isbot qilishlikka bizda majburiyat yo'q. Inkor qiladiganlar inkorlari bilan davom etsinlar. Isbot qiladiganlar biz isbot qiladigan toifadanmiz, musulmon mu'minlardanmiz. Buning isbotini inshaalloh qiyomat kunida qaytadan ko'ramiz. Bu joyda yana bir nozik jihat bor. Uni aytib eslatib ketish kerak. U nozik jihat zariyatga yo'q bo'libdi endi. Har qanday dunyoda yangi topilayotgan ilmiy haqiqatlarni, masalan, oyda shunaqangi yorib chizib topilibdi ekan, oyda ikkiga bo'linganligiga dalil Qur'oni Karimda yoki falon oyat bor ekan, bu mana bu ilmiy narsalarga asos bo'ladi deb hamma ilmiy haqiqatlarni Qur'oni Karimning oyatlariga moslashga urinishlik xatarli hodisa hisoblanadi. Bundan ehtiyot bo'lish kerak. Chunki Qur'oni Karim mutlaq haqiqatlarni zikr qiladi bizga. Mutlaq haqiqatlarni va Qur'oni Karim ximiya kitobi emas, astronomiya kitobi emas, tarix kitobi emas, fizika, algebra kitobi emas. Bu ilmlar o'zlarining oldilarida kashf qilingan mezonlar asosida ilmiy haqiqatlar deya o'rtaga tashlashadi. Ertaga, masalan deylik, bir davr o'tadida fizikaning o'rtaga qo'ygan asoslari boshqa bitta kashfiyot sababli botillik bo'ladi. Fizika olimlari aytadiki, yo'q, biz vijdonli odamlarimiz, biz qo'ygan qonunlarimizdan voz kechmaymiz demaydi. Voz kechadi o'sha zahot. Chunki bu sabab dunyosidagi moddaning qonuniyatlari shuni taqozo qiladi. Shuning uchun bugun ba'zi voz kechilishi mumkin bo'lgan ilmiy haqiqatlar deb nomlangan narsalarni Qur'onga nisbat bersangiz, mana bu narsa topildi, Qur'onda bu oyat bor, mana bu narsa topildi, Qur'onda mana bu oyat shunga dalolat qiladi desangiz, ertaga ilmiy haqiqatlarda mana bu moddalarning qonuniyatlari yangi kashfiyot oqibatida o'zgarsa, unda Qur'onga nisbatan ta'nayit qizishga sabab bo'lib qolasiz. Ha, Qur'onda bunaqa deyapti deylarki, endi nima bo'ldi deydi. Vaholanki Qur'on ximiyani o'rgatgani kelmagan bizga. Qur'on bizlarga iymon haqiqatlarini, g'aybga bo'lgan iymonni va yashash tarzimizni, axloq odoblarimizni, tarixdan ibrat olishligimizni, hayotimizdagi halol harom masalalarini bizga
keltirgan din hisoblanadi. Shuning uchun ilmiy haqiqatlarga har doim ham bog'layverishga urinishlik ko'pincha yaxshi natijalarga olib bormaydi. Birodarlar, suhbatimiz to'xtatamiz shekilli, chunki zaryad kam. Biroz tugab qolyapti-da. Otmadikmi? Xo'p, yo davom etaylikmi, nima deysizlar? Şarj aleti getirin hocam deyiptiler. Şarj aleti burada. Şarj aleti. Ama olmuyordu. Hop. Bobur ibn Hasan degan birodarimiz chiroyli savol berdilar. Internetda zilzila paytida ham namozni to'xtatmagan imomning videosi tarqab ketdi. Haqiqiy musulmon aslida nima qilish kerak shunday holatda? Allohga tavakkul qilib namozni oxirigacha yetkazishmi yoki o'z jonini saqlash harakatda pana joyga yoki tashqariga chiqish afzalmi? Zilzila payt o'qiladigan zikr yoki duolarni ham aytsangiz debdilar. To'g'ri shunaqangi video tarqadi. Namozni buzmaslik afzal, albatta namozni buzishlikning o'zini shartlari bor. Ba'zi o'rinlarda namoz buzishlik vojib bo'ladi. Namozni buzmaslik asl hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda "Vala tubtilu a'malakum" degan. Amalinglarni botil qilmanglar degan. Bir amalga kirishdingizmi? U amalga oxiriga yetkazmaguncha buzmaslik kerak. Qur'oni Karimning asli shu. Qachon buziladi desa, kimningdir joniga yoki kimningdir falon miqdordagi moliga talofat yetishlik ehtimoli bo'lsa, namozni buzmasa ya'ni. O'shunaqa o'rinlarda namozni buzish vojib bo'ladi. Masalan, yoningizda bir odamni oldiga ilon boryapti, chaqmoqchi, chaqib o'ldirmoqchi. Namozni buzib ilondan asrab qolishingiz kerak. Bunga o'xshagan masalan zilzilalar qanaqa holat? Zilzilada ko'chaga chiqib ketishga ulguradimi yo'qmi? U ham bor narsada. Ulgurmay qolishligi mumkin. Tashqariga chiqquncha, u masjiddan chiqib borguncha qancha binolarni tagidan borishi mumkin shunaqa joylar. Tavakkul qilishlik albatta ilmga asoslangan bo'lish kerak. U joyda namozni buzmasdan turishlik afzalmidi? Buzib chiqib ketganlar afzalmidi? Ularni malomat qilishligi to'g'rimi? Bu gaplar biroz mulohazali. Malomat qilmaslik kerak, chiqib ketadiganlar chiqib ketishga ulguraman deb o'ylagan. Chiqmaganlar nima bo'lsa bo'ldi, endi boshqa keldi bu ish. Bugun oxirgi kun ekanda deb o'ylagan ba'zilar. Shuning uchun bunaqa narsalarda namozda turgan odam iymoni kuchli, qochib chiqib ketgan odamning iymoni o'rtacha deyish to'g'ri emas. To'g'ri emas, buning o'ziga yarasha insonning o'zining aqidasi, e'tiqodi, tushunchasiga bog'liq bo'laveradi. Qochib chiqib ketganlar ham to'g'ri ma'noda chiqib ketgandir, namozini qazosini o'qib oladi. Shariatda, shar'iy istilohda uni buzishligiga fatvo bor. O'lim xavfi xatari bo'lib turibdi. Chiqishga ulguraman desa, chiqib ketsa joiz unga. Ba'zilar turibdi qimillamasdan, nima qilishni bilmasdan, qaysi masalaga amal qilaylikin deb. Ba'zilar bo'ldi, yetib keldik deb o'ylagandir. Shuning uchun bunda bilib bo'lmaydi. Bu narsalar bilan falonchining iymoni kuchli ekan, pistonchining aqidasi mustahkam ekan deb bu bilan baho berilmaydi. Zohir ko'rinishlarga baho berib bo'lmaydi. Bahslarda, turli xil suhbatlarda ham odamlar siz xolis bo'ling, xolis emas ekansiz, siz undoq ekansiz, mundoq ekansiz deydi-yu, bu xolislik masalasi ham insonlar ko'zi bilan ko'radigan mavzu emas. Buni bilmaymiz biz. Falonchi taqvodor ekan, o'ta taqvodor odam ekan deydi.
siz bilmeysiz onun hakikatte takvadar adamligini. Adamlarga bu mavzularda boş koyup koyganligingiz uchun e'tibor bersangiz takvo kalimasi hamma narsaga ishlatib ketildi. Takvo somsa deb qo'yadi. Somsaning takvosi qanaqa bo'lar ekan? Qanaqa bo'lar ekan takvodor somsa? Takvo osh, takvoli osh. U qanaqa bo'lar ekan takvoli osh? Takvodorlarning to'yi. Qanaqa bo'lar ekan takvodorlarning to'yi? Takvodorlarning kalbasasi deb qo'yadi. To'g'ri gaplar emas bular. Takvo, ixlos, bular g'ayb mavzulari. Bularni faqat siz bilan Allohning o'rtasidagi sir sifatida bila olasiz. Odamlarni ko'ziga ko'rsata olmaysiz. Siz falonchiga baho bera olmaysiz. Bahslarda e'tibor bersangiz, yengilib qolishi boshlasa, xolis bo'ling. Undoq qiling, mundoq qilingdan boshlaydi. Xolis bo'lishlikni qoidalarini ayting menga. Qanaqa qilsak xolis bo'lamiz? Nima u xolislikda qanaqa bo'lishingiz kerak? Qalbimni yorib, ichini olib chiqib, mana xolis meni qalbim deyishim kerakmi? Uni iloji yo'q u. Shuning uchun baho berishlik, boshqalarga nisbatan baho berishlik mas'uliyatidan qutulgan ma'qul. Ha, deb bunga kiravermagan ma'qul. Chunki haqiqiy bahoni Alloh subhanahu va taolo beradi. Wala tuzakku anfusakum. O'zingizlarni poklayvermanglar. Vallohu a'lamu biman ittaqo. Kim taqvodorligini Alloh biluvchidir. Alloh ko'proq biladi. Alloh yaxshi biladi kim taqvodorligini. Deb Qur'oni Karim aytib turibdi. Shuning uchun bunaqa mavzularda zilzila bo'lsa chiqib ketganlar qo'rqib ketdi, qop ketganlar Allohga tavakkal qildi. Degan mavzular bilan baho bermaymiz. Chiqib ketgan ham fatvosiga ko'ra chiqib ketgan, qolgan odam ham nimadir fikr bilan qolgan. O'sha narsalarga e'tibor berishimiz kerak. Abu Isroil yaxshilik degan birodarimiz savol beryaptilar. Soqol qo'yish vojib deb shayx hazratlari aytganlar. Bunga dalil qaysi kitobda bor degan savolga javob bermaganmisiz? Buni qanday tushunsak bo'ladi? Biz fitna uchun savol bermaganmiz. Bizni qo'limizdagi kitoblardan topolmaganmiz uchun so'raganmiz. Debdilar. Soqol qo'yishlikni fuqaholar o'rtasida ixtilofi bor. Ba'zi fuqaholar vojib deydi, ba'zilari sunnat deydi, ba'zilari sunnati odatiyaga kiradi deyishadi. Turli xil ijtihodlar bor. Imom Shofiyiy juda yengil olganlar, Hanafiylarda vojibligiga dalil payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam iltizom qilganlari. Doimiy suratda soqollariga tig' tegizmaganlari. Soqollarni olmaganlari vojiblikka dalolat qiladi deyishgan. Hanafiylarda buning vojibligiga hadisi shariflardagi buyruq lafzini ham keltirishgan. Soqolni qo'yinglar, mo'ylovni qisqartiringlar degan ma'noda. Al-amru tufidul wujub degan ifodani ham keltirishgan. Lekin bu mavzular ixtilofli, ijtihod maydoniga layoqatlik mavzular. Bu bilan kimgadir dushmanlik, kimgadir yomon nazarda tikilishlik mavzulariga kirib ketmaslik kerak. Fuqaholarimiz qadimdan aytib kelayotgan ijtihodiy mavzular bular. Kim qaysi ijtihodiga ko'ra aytayotgan bo'lsa, o'sha ijtihodini o'zining dalillari bilan quvvatlay oladi. Siz qabul qilmasangiz, siz qabul qilmasligingiz mumkin uni. Lekin o'sha payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning doimiy suratda soqol qo'yib yurganlari va sahobalariga soqol qo'yishlikni buyruq sig'asida aytganlari vojibga dalolat qiladi deydi soqolni vojib degan fuqaholarimiz. Vojib demaganlari qolgan odatiy sunnatlarga singari sunnat deganlari ham bor. Yana Abu Isroil yaxshilik befoyda savol yo'qsa javob beradi debdilar. Yashang. Davom eting. Abu Isroil yaxshilik.
Xo'p, endi hozirgi biz bilan suhbatda turgan birodarlarimizga javob beramiz inshaalloh. Abdulaziz Abduhaniyev degan birodarimiz, din nima debdilar? Din Alloh subhanahu va taoloning o'z bandalari dunyo va oxiratda saodatga erishishlari uchun amal qilib yashash tarzlarini shunga ko'ra moslashtirish uchun yuborilgan ilohiy ta'limotlar majmuasiga aytiladi. Lug'atda din o'zi jazo degani. Jazo, mukofot, qarz, muomala, hisob, shunga o'xshagan bir qancha ma'nolari bor. O'shaning uchun Qur'oni Karimda Maliki yawmiddin deyiladi. Din kunining moliki. Din bu qiyomat kunini ham nomlaridan biri. Ya'ni hisob kitob kuni, jazo yoki mukofot kuni. Har bir insonning qilgan muomalasiga yarasha javob ko'radigan kunni ham nomini din deyiladi, qiyomatning nomlaridan biri. Biz musulmonlarga lug'at istilohidan tashqari, ya'ni iste'moldagi istilohi biz halol harom mavzularida, g'aybga iymon keltirish, hayotimizdagi ibodatlarimiz, muomalalarimiz ga tegishli mavzularda amal qilishimiz kerak bo'lgan dasturul amal majmuasini din deyiladi. O'sha dinning eng maqbuli islom dini. Qur'oni Karimning guvohligiga ko'ra. Inna dina indallohil islom. Allohning nazdida eng haqiqiy maqbul din bu islomdir degan Alloh subhanahu va taolo. Feruz Toshboyev degan birodarimiz savol berib turibdilarki, xufton namozini farzini imom 3 rakat o'qib qo'ydi. Keyin sunnatlarni vitrlarni o'qigandan keyin imomga 3 rakat o'qigani aytildi. Shunday vaziyatda qanday yo'l tutiladi? Farz, sunnat va vitrni boshqatdan o'qishadimi yoki faqat farzini mi debdilar? Farzni va vitrni qaytadan o'qiladi. Sunnatni o'qisa ham afzal. Chunki vitr namozi xuftondan keyin o'qiladigan namoz. Hali vaqt chiqib ketganligi yo'q, xufton vaqti turibdi. Xuftonning 1 rakat namozi o'qilmadi. Farz tark qilindi. Farz tark qilingan namozlar qaytadan o'qiladi. Vojib tark qilinganda sajda sahv bilan bitardi. Lekin farz tark qilinganligi uchun u namoz qaytadan o'qiladi. Vitr o'qib qo'yilgan bo'lsa, vitrni ham qaytadan o'qiladi. Chunki vitr xuftondan keyin vojib bo'ladi. Xufton o'qimasdan turib vitr o'qisa, vitr bo'lmaydi. Ikkinchi savol, farzga ikkinchi rakatga zamsura o'qish esdan chiqqan odam sajda sahv qiladimi yoki qaytadan o'qiydimi debdilar. Sajda sahv qiladi. Chunki zamsura qo'shishlik vojib amallardan. Vojib tark bo'lsa, sajda sahv qilinadi. Vojiblar qasddan tark qilsa, ba'zi ulamolar qaytadan o'qisin deydi. Qasddan tark qilsa. Sahvan esdan chiqarib tark qilib qo'yadigan bo'lsa, bu odamlar sajda sahv bilan namozni tugatishadi. Agar sajda sahvi ham esidan chiqib qolsa, namozi namoz bo'laveradi, qaytadan o'qimaydi. Uchinchi savol, bittasi hajga borolmaydiganlar Imom Buxoriy qabrini ziyorat qilish haj o'rniga o'tadi debdi. Fatvoni bergan odamni surishtirsam, islom diniga umuman aloqasi yo'q. Buni hech tushuntirib bo'lmayapti. Oldindan rahmat debdilar. Buni tushuntirib o'tirmang, tushuntiradigan gap emas, safsata, bekor gap. Haj ibodati o'rnini boshqa hech bitta ibodat bosmaydi. Savob ma'nosi bor, savob ma'nolari bor. Masalan deylik,
Ramazonda umra qilsa hajni savobi beriladi degan yoki bomdod namozini masjidda jamoat bilan o'qigandan keyin quyosh chiqqunga qadar zikr qilib o'tursa, unga umra hajni qabul bo'lganligining ajri haqida va'dalar bor. Bular hammasi ajrlar. Hadislarda kelgan, sobit sanatlarda kelgan tavsiyalar, lekin Buxoriyni qabrini ziyorat qilsa haj o'rniga o'tadi deyish bir ma'noda kufr gap. Tekshirganingiz to'g'ri bo'pti, aytgan odamni kimligini tekshirish kerak. Tekshirsangiz islomga aloqasi yo'q odam bo'lib chiqadi u, aniq. Islomga aloqasi bor odam, musulmonchilikdan biroz saviyasi bor odam bunga o'xshagan gaplarni gapirmaydi. Bek shoiri Hasanov degan birodarimiz, domla bir odam Usmon radhiyallohu anhuni yevrey bo'lganlar dedi. Shu rostmi? Astag'firulloh. Savol noto'g'ri bo'lsa, ming bor uzr debdilar. Bunga o'xshagan tuhmat bo'xtonlarni shiyalar tarqatgan va shiyalarga o'xshagan ba'zi odamlar tarqatgan. Islomga dushmanligi zohir bo'lgan odamlar islom a'lomlarini, islomning mashhur insonlarini mana shunday obro'sizlantirishlik uchun alohida kampaniyalar uyushtirishgan. Qadimdan bor bu. Inson tabiatida shunaqa narsalar bor. Islomning o'zidan har doim yaxshiliklarni, targ'ibini ko'ravergandan keyin endi islomni qoralashlik uchun nomardlik uslubiga o'tadi bular. Shunaqa dushmanlarni uslublari bor. Nima qilishadi? Musulmonning islomning mashhur insonlarini yomonotlik qilishga harakat qilishadi. Usmon undoq bo'lgan, Umar bundoq bo'lgan, Abu Bakr bundoq bo'lgan, Ali undoq, Oyisha bundoq, sahobalar murtad bo'lgan, unisi bundoq bo'lgan, mana shunaqangi tuhmatlarni qilishadi. Qilishgan. Bu toifalarning ortida o'sha sionizm tashkilotining bobolari yotadi, shiyalarni tashkil qilgan toifalar yotadi. Ular hali o'lgani yo'q, yo'q, jamiyatdan yo'q bo'lib ketganligi yo'q. Bugungi texnologiya bilan bu ishlarni qilishyapti. Internetda o'tirib olib Ramazon Buti kofir, mushrik, shayx Muhammad Sodiqning shirkka dalolat qilgan gaplari degan gapni tarqatayotganlar, siz o'ylaysizki dinga xizmat qilayotgan odamlarmi shular? Shular shunaqa odamlarmi? Amerikada o'tirib olgan safsatavoz, kallasida bir parcha juni bor odam, miyani o'rnida juni bor odamlar shular. Kalla ishlamaydi. Shular musulmon ummatini peshvolarini, imomlarini, ulamolarini, kitoblarini faqat hayzdan iborat kitob deb yomonlayotganda kimga xizmat qilyapti deb o'ylayapsiz? Xolismiz biz. Biz haqiqatparvarmiz degan o'zlariga bergan o'zlarini baholarini siz samimiy deb o'ylaysizmi? Kimmidir telefon qilib, uchrashasanmi deb telefonda so'rasa, mijg'ovlik qilib, qo'rqoqlik qilib, xotinchalishlik qilib bora olmay qo'rqib, gapini yozib olib ommaga e'lon qilayotgan xoin. Shu mart erkakning ishimi shu? Shu musulmon odamning ishimi shu? Shuni yoqlayotganlar, e'tibor beryapsizmi? Shuni yoqlayotganlar bor. Bu qo'rqib ketgan bu. Erkak emas-ku bu, erkak odamlar bunaqa bo'lmaydi-da. Aytgan gapiga javob bera olmasdan qochib, qo'rqib, gapini yozib olib ommaga e'lon qilishligi ana odamlarni menga hujumini to'xtatishim kerak degan qo'rquv bu. Bir joyga chaqirsa onasini yetalab borgan. Jigar kasal. Bir joyga chaqirsa onasini yetalab boribdi. Ona yuring deb. Endi telefonda ko'rishasanmi men bilan desa, provokatsiya qilib, haqorat qildirgan gapini yozib olib, ommaga tarqatyapti. Bu ommaga tarqatishi qo'rqqanidan, qo'rqib ketgan. Bu o'sha Hazrati Usmon radhiyallohu anhu ni yevrey deb gap tarqatgan odamlarning komandasidagi odamlar emasmi shular? Jamiyatda insoniyat tarixida agar insonlarni ikki safga bo'lsangiz, qaysi safda deb o'ylaysiz ularni? Hazrati Usmon tarafidagi odamlarmi shular?
Bunun tarafını alayetken bu Şivetsiyada yürüyen şeytanın urgatçısı var. Dilabar degen. Şular Müslümanlar taraftaki adamlar mı? Ne mi de böyle izler? Asıl hainler şular. Asıl hainler. Uşa Hazreti Osman'ın yevri degen. Taifenin haramzade kaldırgan mirasları. Şular şu taifeler. İslam ümmetinin a'lamlarını, İslam ümmetinin ergeşken imam peşvalarını laylaş, tuhmat kılıç, yaman atlı kılıçlık üçün kemerbeste bugün, şu saftan uzunluğu urun ogen düşmenin bugünkü kündeki beytayin mirasorları şular. Bundan keyin kıyametke kadar bu saf devam etadi. Ve hak tamamda turgan Müslüman cemaası ham devam etadi. Bunu esdan çıkarmaslık gerek. Hak tarafta turabilişlik bunday kesafet, razil, iflas insanlarının yomon otli qilishlik kampaniyalariga chidashlikka targ'ib qiladi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda Asr surasini nozil qilgan. Imom Shofiy rahimahulloh aytardilarki, agar mana shu Asr surasining o'zi nozil bo'lib boshqa oyatlar nozil bo'lmaganda edi, islom ummatining hidoyati uchun shu Asr surasi kifoya qilardi deganlar. Uşa ayette Allah Ta'ala asırge kasam. İnnel insana lafi husur. Elbette insan yutkuzuktadır, husrandadır. Dip artıdan illellezine amenu. Fakat iman kiltirgeller. Ve amil salihat. Ve amel salih kılgeller. Ve tevasav bil haq. Ve tevasav bil sabr. Bir-birlarini haqqa tavsiya qilganlar va bir-birlarini sabrga tavsiya qilganlar yuqoridagi husronga uchragan insonlardan mustasnodir deyapti Alloh taolo. Iymon keltirsangiz, amali solih qilsangiz, amali solih jumlasida haqqa tavsiyalar turadi. Haqqa tavsiya qilgan paytingizda siz haq yo'lning insoni bo'lganligingiz uchun sizga asosiy dushman botildan keladi. Botul sizni haqqa tavsiyangizni ko'ra olmaydi. Siz haq insoni bo'lganligingiz uchun sizning dushmanlaringizning asosiy komandasi botuldan tashkil topadi. Keyin nima bo'ladi? Botul sizga suyuqqasd uyushtiradi. Obro'yingizga, jismingizga, hayotingizga noto'g'ri loylash, qoralash kampaniyalarini ishlab chiqaradi. Allah Ta'ala haqqa tavsiye qilgin hayotin obod bo'ladi demayapti. Haqqa tavsiye qilishning orqasidan va tavasov bis sabr deyapti. Va sabrga tavsiye qiladilar. Chunki haqqa tavsiye qilgan paytingizda sizga musibatlar kelishni boshlaydi. Chunki siz zinokorni yomonlayapsiz, poraxo'rni yomonlayapsiz, mana bunaqangi iflos xoinlarni yomonlayapsiz. Bu iflos xoinlarda chegara bo'lmaydi. Ular iflos xoinligi uchun shu maqomda turgan odamlar. Shuning uchun sizga ular hujum qilishadi. Yaxshi odamni tanqid qilsangiz, u xafa bo'lar, lekin sizga yomonlik qilmaydi. Yomon odamlarni tanqid qilganligingiz uchun sizga yomonlik keladi endi. Chunki yomonlar sizga dushman bo'ladi. Shuning uchun sabrli bo'lish kerak. Shuning uchun haq egalari sabrli bo'lish kerak. Usmon radhiyallohu anhu ni yevriy deydigan odam kim bo'lishi mumkin? O'ylang, tasavvur qiling. Ayşe anamızını fahişe degen adamlar kim buluşu mümkün? Kim buluşu mümkün? Hazreti Ali'ni kafir degen adam kim buluşu mümkün? Ulamalarımızını müşrik diyetken, Ramazan Buti'dek zatlarımızını kafir diyetkenler kim buluşu mümkün? Oylen kim bular? Düşmenin meleğleri. Uşa Hazreti Osman radıyallahu anhu'nu yevrey degen İflas adamlarının mirasxorları bular. Korkak adamlar. Rüculetini satıp koygan adamlar. Erkekmez adamlar. Çakırsa anasını yetelep baradigan adamlar. Akesi kamelgeni uçun siyasi açko kıdırıp yürgen şu derecedeki paskes adamlar.
din, şəriət, İslam nöqtəyi nəzərlərdən, şəriətinin mizallarından ma, su, va, adamlar. Yox adamlar, İslamın mizallarından yox adamlar. Haq Subhanahu wa ta'ala özü bizlərini haqda sabit qılsın. Avvala musibətlərdən omonda saqlasın. Lekin haq yolda agar musibətlər keladigan bo'lsa, bizlarga ulkan matonatli sabrlar bersin. Xo'p, savollarimiz tugab qopti. Ya'ni menga jo'natilgani tugab qopti. Hop. Savollar korunmayıptı. Korunmayıptı bana. Tepesi açılmayıptı yani. Ahmet İsmailov degan birodarim savollar bor ekan bu joyda. Assalomu alaykum qoraka, Usmoniylar va Shi'alarning o'rtasida qanday tortishuvlar bo'lib o'tgan? Usmoniylar, ya'ni Usmoniy xilofatini aytayotgan bo'lsangiz, juda katta ishlar bo'lgan. Tarixiy o'tirib taftish qilinadigan ishlardan Shi'alar o'sha Vizantiya bilan Usmoniylarga qarshi bo'lgan taraf bilan juda katta kelishuv ishlarini qilishgan. Usmoniylarning ichlaridan yemirishlik uchun juda katta xiyonatlarni amalga oshirishgan. Kengroq mavzu, niyatlarimiz bor. Tarix silsilasida inshaalloh bu gaplarni alohida to'xtalsak kerak. Halil Ahmedovich degan birodarimiz Rahimjonni ovozi o'chirish qiyinmi debdilar. Qiyin emas, lekin ovozini o'chirishlikka arziydigan odam emas. Masalan, itni akillashini o'chirish qiyinmi degan savolga o'xshagan savol bo'ldi bu. Yoki cho'chqani xirillashini o'chirib qo'yish qiyinmi deganday bo'ldi. Qiyin emas, lekin arzimaydi, qo'l kir bo'ladi. Qancha-qancha odamlar buni borib sindirib tashaymiz, uyini poylab borib undoq qilamiz, undoq qilamiz deganda aytdim men. Qo'rqoq odam qo'liga bir qancha qog'ozlarni olib chiqib ko'rsatadi sizga jigarim kasal deb. Olib borsa. Oddiy o'zini oshkor qilyapti. Telefonda qo'rqib ketganligini. Tarqatib yuribdi hamma yoqqa. Nimaga? Qo'rqib ketganligidan. Haliga sharmandalik qilib tuxum-tuxumlab qo'ysa qaqalaydigan tovuq bo'ladi-yu, shunaqa qilyapti. E'lon qilib qo'yapti atrofga. Ey, mabodo menga hujum bo'lyapti-yu, yordam beringlar iltimos degan qo'rquv bu. Qo'rquv. Gapirayotgan gaplari hammasi tuhmatlar. Hammasi tuhmatlar. Ya'ni o'zining tushunchasidan kelib chiqib gapiryapti. O'zining tushunchasi shu, shunaqa iflos, razil, shunaqa oiladan chiqqan odam. Yaxshilab surishtiringlar oilasini, o'sha Karmanaga borib surishtiringlar, qanaqa oila bu? O'zidan kelib chiqadi, ya'ni odam o'zi bilgan narsani tasavvur qiladi. O'sha tasavvur qilib odamlarga tuhmat qilyapti. Ovozini qanday qilib o'chirasiz uni? U turish kerak biz ibrat olishimiz uchun. Inson deb yoziladi, cho'chqa deb o'qiladi bularni. Cho'chqa qilgan ishi hammasi harom ishlar, shariatga zid ishlar, o'zi e'tirof tanib turibdi. Men mana shunaqangi iflos, razil odamman deyapti. Paytpoylab yuraman deyapti.
yozuvda inson o'qilganda cho'chqa deb o'qiyverasiz va shu cho'chqaga qilgan munosabatni qilasiz. U bilan loyda, balchiqda pachakalashmaysiz. Nadira Rajametova degan profildan savol bergan ekanlar. Lekin meni savolimga javob bermadingiz degan yozuvlar turibdi. Savollari ko'rinmadi shekilli menga. Sirojiddin Eshbekov degan birodarimiz. Ustoz juvonga uylansa ham mahar beriladimi debdilar? Albatta beriladi. Juvonga uylansangiz ham, hatto kampirga uylansangiz ham 80 ga kirgan. 90 ga kirgan kampirga uylansangiz ham, doktorlar 3 kun qoldi buni umri desa ham mahar berasiz. Mahar Alloh subhanahu va taoloning ayollarning hurmati e'tibori uchun joriy qilib qo'ygan vojibotlardan. Bizda hanafilarda vojib. Qur'oni Karimda Haq subhanahu va taolo 4 ta o'rinda mahrni zikr qilgan. 4 ta o'rinda. Bir qancha nomlari bor. Sadoq deydi, nihla ko'ngildan chiqarib beriladigan hadiya ma'nosida. Albatta beriladi. Hatto Alloh ko'rsatmasin, hayotda bo'ladigan hodisalardan o'z ayolingiz bilan orada taloq tushib qolgan bo'lsa va taloq boyim bo'lsa, ya'ni taloq raj'iy bor, taloq boyim bor. Masalan, taloq berdingiz, iddasi tugab ketdi. Idda chiqib ketdi. Endi nikoh fasx bo'ladi, o'rtada nikoh qolmadi. Endi qaytadan nikohlaydigan bo'lsangiz, mahr tayin qilinadi. O'zingizni xotiningizga qaytadan nikohlansa ham mahr beriladi. Mahr shunaqa e'tiborli narsalardan. Abrorbek Akhunov degan bu Jannatga oshiq degan profilni o'zgartirib olgan birodarimiz. E'tiborni biz lafzni umumiyligiga qaratamizmi yoki sababni xosligigami debdilar. Bu bizni gapimiz emas bu. Al aslu li umumil lafz la bi xususiyati sabab degan qoida bor. Bu qoida bu. Faqat bu qoidani har qanday qoidaning istisnosi bor. İstisnasını bilmegen adam kaideni hem umumi iyileştirmeslik gerek. Kaide bu. El aslu asıl kaide lafzının umumiyligi. Onun hususi sebepleri mez. Bana mesela Kur'an-ı Kerim'de umumi lafzda zikir kılıyordu. Allah subhanahu wa ta'ala innel insane lafi husur diyordu. İnsan husuranda diyordu. O'sha innal insonadagi inson umumiy insonga ishlatilyapti. Hamma inson kiradi bu ichiga. Qaysidir xususiyat bilan nozil bo'lgan bo'lsa-da, qaysidir kofirga, qaysidir mushrikka qarata aytilgan bo'lsa-da, o'sha davrda sabab shu sabab bilan nozil bo'lgan bo'lsa-da, lekin uning amalida inson zotining barchasi xusronda ekanligi ma'nosi kelib chiqadi. Buni olamiz biz. Mana inson zotining hamma holati yutquzuvda. Kun o'tgan sari umrimizdan yutqazyapmiz. Kun o'tgan sari. Har daqiqa hayotimizdan yutqazyapmiz. Borgan sari umrimizni tugatib boryapmiz, xusronga ketyapmiz. Qaysi yo'l bilan bu yo'ldan qutulamiz? Bu xusrondan qanday chiqib ketamiz desa, iymon keltirib, amali solih qilib, o'zaro haqqa va o'zaro sabrga tavsiya qilish bilan biz dunyodagi yutqizgan narsamizni abadiy jannatda qo'lga kiritamiz. Bu bor qoidalar. Buni so'raganingizni tushunmadim. Qaysidir gapni, qaysidir oyatni noto'g'ri gapirdi deb o'ylagan bo'lsangiz kerak balki. Sarvarbek Bozorboyev degan birodarimiz. Domla, men kun bo'yi 8 soat ishda bo'laman. Shu vaqt davomida qanday zikrlarni qilib yurishni nasihat qilasiz? Istig'for aytib yuraman, lekin ko'nglim to'lmaydi debdilar. Zikrlarda ko'ngil to'lishligi uchun zikrlar taqozo qilgan amallarga ham muvofiq yashash kerak.
Astagfirullah al-azim nima uchun aytiladi? Astagfirullah gunoh qilgan holatimiz uchun yoki shukrni vaqtida ado qilmaganligimiz uchun ham istig'for aytiladi. Agar aytayotgan istig'forlaringiz, zikrlaringiz uning taqozosiga ko'ra sizni amalga joriy qilsa, qalbingiz xotirjam bo'ladi. Chunki Qur'oni Karim yolg'on gapirmasligi kerak. Qur'oni Karimning har bir oyati haq. Alloh taolo Qur'onda nima dedi? Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub dedi. Allohni zikr qilish bilan qalblar xotirjam bo'ladi dedi. Qalb xotirjam bo'lmayaptimi? Demak, zikrda muammoimiz bor. Bu joyda oyati karima emas. Ya'ni yolg'on gapirmayapti. Oyati karimada emas muammo. Muammo biz zikrni taqozosiga amal qila olmayapmiz. Agar mana biz Qur'oni Karimni tilovat qilar ekanmiz, uning ma'nolaridan ibrat olsak, halolini halol deb bilsak, haromidan saqlansak, mutashobihga iymon keltirsak, muhkamlariga amal qilsak, Qur'oni Karimning tilovatidan ko'zlangan maqsadlarga erishamiz. Agar bu ishlarni qilmasak, bu narsalarga e'tibor bermasak, uning tilovatidan bizga ko'zlangan maqsad hosil bo'lmaydi. Chunki mustashrik bo'lgan, iymon keltirmagan, musulmonlarning dushmani bo'lgan, islomni o'rganib, islomning eng nozik jihatlariga zarba beraman degan qorilar bor, murattab qori Qur'onni yodlagan. Kofir o'zi. U ham Qur'on tilovat qiladi. Lekin iymon bo'lmaganligi uchun, Qur'on tilovatining taqozosiga amal bo'lmaganligi uchun uning o'qiyotgan qiroati, uning o'qiyotgan tilovatidan unga savob umid qilinmaydi. Qalbning xotirjamligi ham shu. Istig'for albatta yaxshi. Salovat aytish kerak payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga vazifa qilib olish kerak. Shuning uchun ruhiy tarbiya ulamolarimiz aytadiki, zikrlarda inson dastlab boshlanishida, zikrlarni qilishlikdagi boshlang'ich ta'limotda oldin inson taqlid bilan boshlaydi. 100 ta istig'for aytaman, 100 ta salovat aytaman, 100 ta Oyatul Kursiy o'qiyman, 100 ta la ilaha illallohni aytaman qilib vazifa qilib olish kerak. Vazifani doim sanash kerak. Sanamasa inson sanoq qilmasa shayton unga ko'p qilgansan deb vasvas qiladi. Ha, ko'p zikr qilyapsan deyaveradi. Sanasangiz shayton qochadi. Chunki 80 ta bo'ldi, 20 ta qilib qo'yay, 70 ta bo'ldi, 30 ta qilib qo'yay deysiz. Bunga o'xshagan narsalar bilan avval taqlid, keyin tahqiq bo'ladi, keyin haqiqatga o'tiladi. Oldin taqlid bilan o'rganib-o'rganib, zikrlarga tilla o'rgatilsa, til qalbga, qalbdan keyin doimiy suratda zikrlar xotirjamligi yuzaga keladi. Hazrat rahimahullohni Naqshbandiya tariqatiga asos bo'lgan kitoblardan birlarini tarjima qilganlar, ya'ni tarjima deyishim, tasnif qilganlar, shu kitobni tavsiya qilaman. O'sha joyda zikrlarni kun bo'yi qilib yuradigan virtlari bor, o'shalarni vazifa qilib olsangiz yaxshi bo'ladi. Abrorbek Oxinov aytayaptilar, maqsadlarini aytayaptilar, hala aytgan savollariga. Men bu savolni sababi kofirlarga kelgan oyatlarni musulmonga tushirding degan gaplarda aytgan edim. O'sha gapni mana oxirigacha aytmay qo'yibman. Iloji bo'lsa o'sha gapga qo'shamiz buni. O'sha har qanday qoidaning istisnolari bor deganda lafzlar umum kelganligini isbotlash kerak birinchi o'rinda. Agar lafzlar umum emas, xos kelgan bo'lsa, uni xoslarga xoslashlikka majburmiz. Chunki Imom Shofiy aytadilarki, Qur'oni Karimni xos qaysi oyat, om qaysi oyat, mutlaq qaysinisi, muqayyad qaysinisi, nasx qaysi, mansux qaysi ajratmasa, Qur'ondan ijtihod qilishlikka haqqi yo'q deganlar. Mujtahidning shartlarini sanaganlarda bularni gapirganlar. Masalan, hali aytdimman, innal insana deganda alif lam bilan inson kalimasi kelsa, bu lafz umumiy. Inson degan nomga kim daxil bo'lsa, hamma kiraveradi. Umumiy aytilyapti. Qaysidir xususiyat bilan tushgan bo'lsa-da, buning lafzining e'tibori, ibrati umumiy bo'ladi. Lekin ya ayyuhallazina utul kitob degan oyat lafz umumiy emas bu. Lafzning umumiyligiga qaralmaysiz bu yerda, chunki lafz xos.
muqayyad qaydlanyapti, ey ahli kitoblar deyapti, ey kitob berilganlar deyapti. Bunda kitob berilganlardan boshqalarni bu oyatning ichiga kirita olmaysiz, kiritsangiz xavorij bo'lasiz, Abdulloh Zufarga o'xshab. Abdulloh Zufarning afiris, ayyor, makkor tulkiligi shu. Tulkilik qilyapti. Umumiy ma'noda kelgan oyatlarni mutlaq zikr qilishlik bu qoida bu. Lekin xos lafzlarni umumiy ma'noga joriy qilishlik xavorijiylik, Ibn Abbosning alohida gaplari bor bunga. Men aytdim, ya ayyuhallazina utul kitob deb oyat aytibdi Abdulloh Zufar. Ey kitob berilgan zotlar, ta'alu ila kalimatin sawa. Kelinglar oramizdagi teng kalimalarga deyapti. Oyat kalima bu. Bu nasroniy va yahudiylarga xitob edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bu gapni ularga aytdilar. Kelinglar oramizdagi la ilaha illallohni mezon qilaylik. Qolgan ishlarda kelishamiz dedilar. Ahli kitoblarga chaqiriq edi bu. Va buni bu Abdulloh Zufar nima deyapti? Ya ayyuhallazina utul kitobdan murod u ma'no aytibdi. Ey 10 ta qiroati bor qorilar, ey hadisdan sanadi bor muhaddislar, kelinglar oramizdagi teng kalimaga deyapdi. O'zidan boshqa hamma ahli kitob deyapdi. O'zining xavorijiylik tushunchalariga shu oyatni dalil qilyapti. U payg'ambar alayhissalomning maqomiga o'tirib olib qolganlarni hammani nasroniylar, yahudiylar deyapdi. Bu yuqoridagi al-aslu li'umumin nafs la bi xususiyati sabab qoidasiga umuman tushmaydi dedim. Degandan keyin 2 kun 3 kundan keyin raddiya beryapti. Raddiyada qarangki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Buxoriyda rivoyat bor, Hazrat Ali'ning uylariga keldilar. Kechqurun uxlab yotishgan ekan, turmaysizlarmi, tahajjud o'qimaysizlarmi dedilar. Ular charchab qoldik, uxlab qoldik deyishdi. Hazrat Ali shunaqa deganlarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam muborak tizzalariga qo'llarini urib va kanal insanu al aktara shay'in jadala dedilar. Va kanal insanu aktara shay'in jadala. Va inson ko'p narsalarda mujodala qiladi, tortishadi dedilar. Oyat bu Kahf surasida kelgan. Bu oyat kofirlar haqida nozil bo'lgan, mushriklar haqida nozil bo'lgan. Buni Hazrat Aliga nisbatan ishlatyaptilar. Mana ishlatyaptilar ki deyapti. Voy inson, va kanal insandagi va kanal insanu aktara shay'in jadaladagi inson umumiy lafzda kelyapti. Om bu joyda hech bir qaydlash yo'q. Inson zoti morki kiradi buning ichiga. Bu Abrorbek biroz xatoyimni qidirib turibdilar ekan. Qul ya ayyuhallazina utul kitob degan oyat yo'q, to'ppa to'g'ri. Agar aytgan bo'lsam xato aytibman, istig'for aytaman. Qul ya ahlal kitob bor. Xato qilishlik haqqim bor meni ham. Ora-orada bir-bir xato qilib turishim kerak. Poylab turibsiz, mana sizga kerak joylarda beryapman. Poylab turibsiz. Siz mening gapimning ma'nosiga e'tibor qarating. Mabodo o'sha Abdulloh Zufar o'zi bo'lmasangiz. Abdulloh Zufar bo'lsangiz tamomiysiz, bu ma'lum. Sizga kimdir pul beryapti, o'shaning uchun siz ummatni adashtiryapsiz. Ummatni qo'liga qurol berib, qurbon bo'lishlik uchun o'sha Hazrati Usmon radhiyallohu anhu ni yahudi dedirishlik uchun harakat qilgan dushmanlarni qo'lidagi surnay bular. Surnay bular. Umumiy ma'noda yana qaytadan tushuntirib, bizni eshitayotgan birodarlarimizga ilm bo'lsin deb gapiryapman. Bu narsadan bilib qo'yishimiz kerak. Chunki maydon bo'shmas. Maydonda har doim islomga dushmanlik qilayotgan dushmanlarining imzolari turibdi. Ular imzo qo'yib turishibdi, ko'rib turibmiz ularni. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni haqda sobit qilsin. Birodarlar bizda asr bo'ldi.
Xo'p, oxirgi savol. Asliddin Isaqov degan birodarimizdan. Assalomu alaykum ustoz. Men chet davlatda ishlayman. Biz ishdan 17:00 da 15 minut damga chiqamiz. Asr vaqti 17:40 da kirsa, men asrni 15:00 da o'qib olsam bo'ladimi? Faqat asr namozini nazarda tutdim debdilar. Xo'p, asr namozining vaqti 2 xil vaqt aytilgan. Bittasi bugungi kunning soatida 4:30larda, 16:30larda kiradi. 16:20larda kiradi. Ikkinchisi o 17:20larda kiradi. 17:40larda kiradi taxminan. Siz ishlayotgan joy agar o'sha 17:40dan keyin imkoniyat topilmaydigan sharoit bo'lsa, birinchi vaqt bilan o'zingiz o'qib olishingizga shaxsan sizni sharoitingiz, vijdoningiz, o'zingizni holatingizga bog'liq. Siz o'zingiz o'sha holatda, o'zim shunga qalbim xotirjam bo'ladi, qilayotgan ishimni tashlasam oilamga, boshqa narsamga zarar ta'siri bor, shuning uchun ibodatimni birinchi qavl bo'yicha ham amal qilaveraman desangiz, Abu Hanifaning ikki shogirdlarini qavli bor. O'zining soyasi bir barobar bo'lganda asr kiradi. 14:20 da kiradi. O'sha 15 minut vaqt ko'chaga chiqqan paytingizda imkoniyat bo'lganda asrni o'qib olsangiz bo'ladi. Bu umumiy hammaga emas. Inson o'ziga o'zi javob berish kerak. Men haqiqatda shunga loyiqmanmi? 15:40 dan keyin jamoat bilan o'qiganim afzal, shuni sharoitini qilsam bo'lmaydimi deb izlanib ko'rish kerak. Hech iloji bo'lmasa shariat bunday holatlarda kengroq ruxsat joylarini beradi. Alloh subhanahu va taolo bugungi suhbatimizni ham barchalarimizga manfaatli qilsin. Shariatning haq degan yo'lida bardavom bo'lib borishligimizda o'zi yordamchi bo'lsin. Qalblarimizni o'zining hidoyatiga moyil qilsin. Botildan botil ekanligini bilib saqlanishimizda Haq subhanahu va taolo bizlarga ko'makchi, yordamchi bo'lsin. O'tgan ulamolarimizni rahmatiga olgan bo'lsin. Bugungi kunda tirik ulamolarimizning qilayotgan ishlariga barakotlar, savob ajrlar ato qilgan bo'lsin. Hajga ketgan birodarlarimiz bor. Haq subhanahu va taolo hajlarini mabrur, saylarini mashkur qilsin. Onadan tug'ilgandek ibodatlari qabul holda o'z yurtlariga eson imon qaytib kelishlarini Xudo taolo o'zi nasib qilsin. Sizni bizlarga ham labbayk allohumma labbayk deyish o'sha muborak joylarda Ka'bayi muazzamani tavof qilish, payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning maqomlarida, u zotning ravzalarining ro'barosida, jannat bog'chalaridan bo'lgan bir bog'chalarda jannatning hidlarini hidlab namoz o'qish barchamizga nasib qilsin. Ahli ayollarimizni tavfiqini ziyoda qilsin. Turmush qurmoqchi bo'lib turgan qizlarimizga solih juftlar va turmushga qiz olmoqchi bo'lgan kuyovlarimizga soliha juftlar Alloh taolo o'zi ato qilgan bo'lsin. Barchalarimizni Haq subhanahu va taolo o'zining yordamidan dariq tutmasin. Musofirda yurgan birodarlarimiz, Haq subhanahu va taoloning ko'magida bo'linglar. Allohning taqvosida bardavom bo'lib yurishda Xudo taolo sizlarga o'zi ko'makchi bo'lsin. Dushmanning nazarida sizlarni polvon qilib ko'rsatsin. Do'st uchun samimiy nasihatgo'y bo'lib borib o'z yurtingizlarga, ahl ayolingizlarning oldiga, ota-onalarning oldiga sog' omon qaytib kelishingizlarda Alloh taolo o'zi ko'makchi, yordamchi bo'lsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu alla ilaha illa anta va nastagfiruk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.